sud tomonidan jazodan ozod qilingan shaxslar sudlanmagan deb topiladi. Jazoga tayinlanib, ayblov hukmi qonuniy kuchga kirgan kundan boshlab esa shaxs sudlangan hisoblanadi. Jinoyat kodeksining 77-moddasiga ko'ra, sudlanganlik shaxsning sodir etgan jinoyati uchun hukm etilganligidan kelib chiqadigan huquqiy holatdir. Bugun biz aynan jinoyat ishlari bo'yicha nohaq sudlanganlar hayotiga nazar tashlaymiz. Qahramonimiz va ularning 3 nafar farzandlari bugungi kunda tadbirkorlik bilan shug'ullanishadi. Oilaviy tadbirkorlar jami 12 nafar insonni ish bilan ta'minlashgan. Bundan tashqari ular Toshkent viloyati Qibray tumanining deputati hisoblanadilar. Lekin bu qahramon shuncha yutuqlarga erishishiga qaramay 3 yildan ortiq umrini qamoqda o'tkazgan desam, bunga nima deysiz? Olim aka, sizga qanday jazo qo'llanilgan? Mahalliy ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Mahalliy ishlab chiqarish bilan shug'ullanayotgan paytda biz mahsulotlarni yetkazib beramiz, olib beramiz. Katta zakaz bo'lsa bir xil ushlanib qolinardi. Demak, har birta ishlayotgan joyda bir qanaqadir kamchilik bo'ladi, yoki yetishmovchilik bo'ladi, yoki kutib qolish bo'ladi. Ana o'sha paytda asossiz tekshiruvga kelib, meni faoliyatimga aralashib, tuhmatni 168 qilib, shotimda pul bo'lsa ham qamoq olishdi. 203 million shotimda pul turibdi-da, imkoniyat bermayapti-da. Men u molni mahsulotni berganman. Hech narsa e'tiborga olinmadi, meni qamoq olishdi. 2019-yil 5-dekabrda oqlanib, xalq deputati bo'ldim. Oqlov qarori chiqsa ana shu odam davlatni do'sti bo'ladi. Sudlarimiz tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar bizda, masalan, tuman sudida qabul qilingan qaror bu oxirgi to'xtam emas, masalan. Ya'ni qaysi ma'noda? Qaysiki ma'noda o'sha qaror qabul qilingan shaxs yoki o'sha qaror orqali uning huquq va manfaatlariga daxl qilingan har qanday shaxs mazkur qabul qilingan qaror ustidan belgilangan tartibda shikoyat berish huquqi bor. Bu har bir protsesda sud qaror qabul qilgandan keyin majbur buni o'sha qaror qabul qilinganlik to'g'risida hujjatda ham ko'rsatiladi. Qaysi tartibda, qanday murojaat qilish, qancha muddatda murojaat qilish va kimga murojaat qilish masalasi ko'rsatiladi. Jinoyat ishlari bo'yicha qabul qilingan qarorlar deymiz, ha? Misol uchun hukm, ajrim, qaror ustidan belgilangan muddatlarda Toshkent shahar sudiga, jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga viloyatlarda bo'lsa, tuman qarorlarini ustidan viloyat sudiga murojaat qilish huquqi bor. Agar u apellyatsiya tartibida ko'rish deyiladi. Agar apellyatsiya tartibida ko'rib qabul qilingan qarordan ham norozi bo'lsa, demak, undan ham yuqori turuvchi oliy sudga murojaat qilish huquqi tushuntiriladi. Shikoyat berish huquqi har bir shaxsda borligi bu sudlar tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarni qonuniy, asosli va adolatli qabul qilinishini yana bir marta mustahkamlaydi. So'nggi 6 yil davomida respublikamiz bo'ylab jami 4000 kishiga oqlov hukmi chiqarilgan. 26 mingdan ziyod shaxs sud zalidan ozod qilingan. 47 ming shaxsga nisbatan tergovda qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarilgan. Shu davrda 47340 ta sudlanganning 31318 nafariga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa turdagi jazolar tayinlangan. 1178 fuqaroga shartli hukm qilingan. Bundan tashqari 47000 shaxsga nisbatan dastlabki tergov organlari tomonidan asossiz ravishda qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarib tashlandi yoki qayta malakalandi. Yarashuv institutining samarali qo'llanishi natijasida 12310 nafar fuqaro jinoiy javobgarlikdan ozod etildi. Bir qarashda bular oddiy sonlar yig'indisidek tuyuladi, lekin bu raqamlar ortida bundan-da ko'proq kishilarning taqdiri, shani, qadr-qimmati va ko'z yoshlari yotibdi. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 21 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori Nurmuhammad Ahmedov umrining salmoqli qismini yosh avlodga ziyo ulashishdek xayrli ishga bag'ishladi. Murg'ak harflariga ezgulik urug'ini qadashni o'z burchi, vijdon amri deb bildi. Ko'p yillik mehnatlari besamar ketmadi, mahalla ko'yda hurmat qozondi, davlat mukofotlari va esdalik nishonlari bilan taqdirlandi. Ammo inson hayoti uning umr yo'li bir tekis kechmas ekan. 2010-yilning 5-oktyabr kuni qon bosimim oshganligi tufayli mehnatga loyiqasizlik ta'tiliga chiqqan edim. Lekin ta'til davrimda ichki ishlar soxta hujjatlarni rasmiylashtirib, go'yoki men siz xodimlarini so'kkan bo'lib chiqyapman-de, shu uydan chaqirib olib,
tazyiq ostida behush holatga keltirib, sud zaliga behush holatda olib kirishgan, Ma'muriy kodeksining 183-moddasi, 194, 195-moddasini aybdor deb topilib, 15 sutka ma'muriy qamoqqa olishgan. Undan so'ng jinoyatchi sifatida gumonlanib chiqilib va so'ng jinoyatchi qilib, jinoyatchilar bo'yicha Toshkent shahar Yunusobod tuman sudining ajrimiga binoan qamoqxonada 38 kun saqlashdi. 21,5 million go'yoki men talantaroj qilgan bo'lib chiqyapman shu maktabda. Oilam olib kelib hisob raqamiga depozitiga o'tkazishgandan keyin sud zalidan meni ozod qilishdi de, ana bo'yniga oldi aybdorligini deb, yana bo'ynimga eng kichik oylik ish haqining 600 barobari bu 27,129,000 bo'ynimga qo'yib qo'yishdi. 2010-yilda sud hukmi bilan ularga nisbatan 167-modda 3-qismi A bandi, 209-modda 2-qismi A bandi bilan jinoyatlar majmui tariqasida jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida o'sha paytda eng kam oylik ish haqining 600 barobar miqdorda jarima jazosi tayinlangan. 2017-yilda Oliy sudda ushbu ish ko'rilib, ish yuzasidan kamchiliklarni to'ldirish yuzasidan apellyatsiya instansiyasiga boshqatdan ko'rishga tushirilganda ushbu ishni ko'rganmiz. Ish yuzasidan shu 27 nafar o'qituvchilarni deyarli hammasini so'roq qilish orqali, shuningdek ushbu oylik tabellari arxivdan olinib, ekspertiza tayinlandi. Ekspertiza tayinlanganda ekspertiza xulosasi bo'yicha imzolar qalbakilashtirilmaganligi holati aniqlandi. Ahmedov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasining 2-qismiga asosan reabilitatsiya qilib oqlanganlar. Ya'ni ularning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli ularga nisbatan shu oqlov ajrimi e'lon qilingan. 2006-yildan beri maktabimiz rahbari Nurmuhammad Xalmatov bilan ishlayman. Mana shu yillar davomida ular bilan birga ishlagan bo'lsam, birinchidan halollar, juda ham bolalarni bilimiga, tarbiyasiga, odobiga juda katta e'tibor beradilar. 2010-yilda bo'lgan sudda ishtirok etganman. Bularning hech qanaqa jinoyatlari yo'q degan gaplarni aytgandim. Chunki bular unaqa inson emas, maktabga qaytib keldilar. Bular kelgandan keyin o'quvchilarimiz soni yanada ko'paydi. 2017-yilda 5-dekabr kuni jinoyatchilar bo'yicha Toshkent shahar sudini oqlov ajrimidan keyin 25-dekabrda Toshkent shahar xalq ta'lim bosh boshqarmasini boshlig'iga ariza bilan murojaat qildim. Shu kunning o'zida men Toshkent shahar Yunusobod tumanidagi 21 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga qayta direktor lavozimiga tikla berdi. Ana endi g'ayrat shijoat bilan davlatimning olib borayotgan adolatparvar, insonparvar siyosati prinsipidan juda mamnun bo'lgandan keyin yengimni shimarib mehnat qildim. Buni mehnatimni xalq ko'rdi, ota-onalar ko'rdi va 2021-yilning avgust oyida prezidentimizning qarorlari bilan sog'lom avlod uchun 2-darajali orden bilan mukofotlandim. Toshkent shahri bo'yicha oqlanganlar statistikasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, yildan yilga ular soni ortib borayotganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Toshkent shahar sudi tomonidan 2017-yildan 2022-yilning o'tgan davri mobaynida jami 840 nafar shaxs oqlangan. Xususan 2017-yilda 62 nafar, 2019-yilda 188 nafar, joriy yilning bugungi kuniga qadar esa 167 nafar shaxs oqlangan. Qaror qabul qiluvchi shaxs vakolatli davlat organining vakili bu sud. Ya'ni oxirgi nimani to'xtatmi yoki oxirgi nuqtani qo'yib beradigan o'sha vakolat berilgan davlat nomidan qaror qabul qiladigan mas'ul mansabdor shaxs deymiz. Demak, o'shanda ekan bu qabul qilinayotgan qarorlar, qabul qilinayotgan har bir nizoli vaziyat yuzasidagi yechimlar shu amaldagi qonunchilikka yoki bo'lmasam o'sha insonlarni rozi qiladigan darajada qabul qilinishini nima talab qilinadi. Bu aksioma, buni isbotlash shart emas. Chunki hammamizni o'zimizni jamiyatda, o'zimizni qarashlarimizda, o'zimizni adolatimiz bor. Lekin bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Har bir odamni barmoq izi har xil bo'lgandek, har bir odamni ijtimoiy munosabatga, ma'lum bir nizoga nisbatan qarashi va muammoni yechimiga nisbatan o'zini adolati bor. Lekin bu degani jamiyatda barcha o'sha shaxsni xohlagan narsasini qilib berish bu adolat degani emas. Adolat bu o'sha jamiyatda, o'sha davlatda o'rnatilgan
qonun qoidalar asosida ma'lum bir nizolarni yoki masalalarni yechishga aytiladi. Tasavvur qiling, oqlangan shaxsi o'sha jamiyatdan, davlatdan roziligini, bugungi kunda o'sha sud tizimimizda amalga oshirilayotgan islohotlardan maqsad ham avvalo o'sha adolatli huquqiy jamiyat qurish. Adolatli huquqiy jamiyatni pirovardida inson manfaati yotadi. Ya'ni har bir shaxsning huquqlarini, manfaatlarini himoya qiladigan qonunlar ishlash kerak. 2021-yil 18-fevralda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat va Jinoyat protsessual kodekslariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunga muvofiq 3 muhim huquqiy institutlar amaliyotga joriy qilindi. Bular: ko'rsatmalarni oldindan mustahkamlab qo'yish, jinoyat ishi bo'yicha dastlabki eshituv va aybga iqror bo'lish to'g'risidagi kelishuvlardir. Aybiga iqrorlik kelishuv instituti bor. Bu nima degani? Bu jinoyatni tergov qilishni yengillashtirish maqsadida yaqinda qonunchilikka qabul qilingan. Agar aybdor dastlabki tergov vaqtida o'zini aybiga iqror bo'lsa, demak u prokuror bilan kelishuv tuzadi. Jinoyat kodeksida 57.2 moddasi bilan yaqinda o'zgartirish kiritilgan. Bu sekinlik bilan mana amaliyotga joriy qilinyapti. Dastlabki eshituv institutining afzalliklari nimada? Jinoyat ishini aytaylik tugatish bilan, to'xtatish bilan bog'liq holatlari bor deylik yoki birlashtirish bilan bog'liq holatlar bor. Shu asoslar agar mavjud bo'lsa, buni sud majlisiga tayinlab, o'sha taraflarni chaqirtirib, ovoragarchiliklarni oldini olish uchun qonunda belgilangan muddatlarda dastlabki eshituv tayinlanadi va o'sha protsessual tartib amalga oshiriladi. Guvohi bo'lganimizdek, sudlar faoliyati yildan yilga takomillashib, xalqchillashyapti. So'nggi 6 yilda tizimga oid 50dan ortiq qonun, farmon va qarorlar qabul qilindi. Biz ham shunga javoban huquqiy bilim va salohiyatimizni o'stirishimiz kerak emasmi? Har qanday huquq buzilganligida, har qanday manfaat buzilishida tegishli hokimiyatga, to'g'rirog'i sud hokimiyatiga murojaat qilish ko'nikmasini deymiz u. Ko'nikmasini shakllantirish bu jamiyatimiz oldida turgan eng buyuk maqsad va asosiy vazifa deb hisoblaymiz. Fuqarolarimizga har doim advokatga murojaat qilish huquqini tushuntirish kerak. Agar shuni bizlar yaxshilab o'rgata olsak, birinchi navbatda fuqarolarimizni ovora bo'lishini oldini oladi. Ikkinchi navbatda fuqarolarimizni noto'g'ri harakat qilishini oldini oladi. Uchinchisi korrupsiyaviy holatlarga chek qo'yadi. Bugungi kunda tumanlarda adliya bo'limlari tashkil qilingan. Adliya bo'limlariga borsangiz, ular ham sizga tekin bepul yuridik maslahat beradi. Ikkinchisi, sud jarayonida, tergov jarayonida bo'lsa, ularning huquqlari qanday kafolatlanadi? Bu bo'yicha amaldagi jinoyat protsessual kodeksimiz shunday qoida belgilaydi. Agar deydi, surishtiruv, dastlabki tergov, sud jarayonida shaxs o'zini o'zi himoya qilishga, advokat xizmatidan foydalanishga qurbi yetmasa deydi, uni davlat tomonidan ta'minlab beriladi. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali qanchadan qancha fuqarolar oqlangani, sud zalidan ozod qilingani haqida ma'lumot berdik. Bu esa sudlarning nufuzi yuksalib, amalda mustaqilligi ta'minlanayotgani, adil sudlovga erishish samaradorligi ortayotgani, bir so'z bilan aytganda, inson qadri uchun xizmat qilayotganini anglatadi. Ma'lum ki tadbirkor o'zining bola chaqasidan qiyib to'plagan puli, moli, mulkini yangi ish ochishga sarflaydi. Bankdan kredit olsa, uni ham foizi bilan o'zi to'laydi. Unga hech kim har 15 kunda byudjetdan avans yoki oylik bermaydi. Shunga qaramasdan tavakkal qilib, huzur halovatdan kechib, bor imkoniyatini mablag'ining xavf-xatarga qo'yib, o'z ishi uchun kechayu kunduz jonini berib ishlaydi. Shu yo'l bilan nafaqat o'zini, oilasini, balki el yurtni ham boqadi. Shu ma'noda tadbirkor bu haqiqiy fidoi inson. Shaxsan men bunday odamlarni yoki ikkitagina ish o'rnini yaratgan tadbirkorni men boshimga ko'tarishga tayyorman.
Şunun için tadbirkor boy bo'lsa davlat ham, xalq ham boy bo'ladi degan fikrini qayta-qayta takrorlashdan hiç charchamayman. Bilib qo'yinglar, bizning bundan boshqa yo'limiz yo'q. Rayonda hiç qanday katta korxona yo'q deysizlar, to'g'ri. Katta korxonalar hozir tuzish ham kerak-a yo'q. U zaman o'tib bo'ldi endi. Faqat bizning kichik korxona o'sha rayonga ma'qul bo'lgan tashkilot kredit olib, unga yordam berib 30 kun ichida 3 martagina tadbirkorlar bilan chaqirib, men prokurorman. Rahmat sizga. Men sizga hamma shuni hech kim sizni tekshirmaydi, men ishlayman. Yana 10 ta odam chaqirib ishlata olasizmi? Ishlata olaman deydi. Sizlar bir muloqot qilib ko'ringlar, anima prokurorlar ushlashmaydi. Shu munosabat bilan yana bir bor ta'kidlab aytmoqchiman. Tadbirkor yo'liga qarshi chiqish, davlat siyosatiga, prezident siyosatiga qarshi chiqishdir. Afsuski